Biznin gelecek insanlara akademiyamızda yangi, butunlayan yangi, birinci marotaba açıladigan allergiyani şifolash kursimizga marhamat. Allergiyani şifolash kursimizda siz nafaqat o'zingizga yordam berishni va atrofdagi insonlarga yordam berishni, psixologlar, tabiblar, parapsixologlar, hattoki mijozlaringizga yordam berishni o'rganishingiz mumkin. Kelinglar, men sizlarga hozir allergiyani shifolash kursimizni qisqa prezentatsiyasini qilaman. Undan so'ng sizlarga sovg'am bor. Ya'ni vebinarni oxirigacha qolganlar mendan chiroyli meditatsiya sovg'aga olishadi. Allergiyani shifolash kursimiz haqida ma'lumot beraman. E'tibor qaratinglar. Kurs dasturi. Birinchi darslik allergiyani psixosomatikasi deb ataladi. Ikkinchi darsligimiz allergiya ildizini ko'rib chiqish deb ataladi va biz bu yerda allergiya ildizini ko'rib chiqish yo'llari, ya'ni raskopka qilishlarni o'rganamiz. Qandoq qilib allergiyani raskopka qilsa bo'ladi? Qandoq qilib allergen, ya'ni allergiya bilan kelgan insonda ong ostidagi dasturini ichki kovlashlar orqali topish mumkin. Buni barisini allergiyani ildizini ko'rib chiqish darsligida o'tamiz. Keyingisi buzg'unchi dasturni o'rganish darsligida biz sizlar bilan qanday buzg'unchi dasturlar borligi va qanday buzg'unchi dasturlar allergiyani qo'zg'atishi mumkinligi haqida gaplashamiz va buni ham qanday yechish mumkinligini ko'rib chiqamiz. Undan keyin allergiyani butunlayin shifolash darsligimiz bor. Bu darsligimizda ham chuqur raskopka qilishni o'rganasizlar. Ya'ni raskopkalar orqali ichki dasturni o'zgartirishni o'rganasizlar, o'sha qo'rquvlarni. Ikkilamchi foydani ko'rib chiqish. Bilasizlarmi, har bir buzg'unchi dasturning ikkilamchi foydasi bor. Ya'ni uni o'zining qandaydir bizni himoya qiladigan foydasi bor. Va allergiyada ham ikkilamchi foyda bor. Ayni mana shu ikkilamchi foydani ko'rib chiqish darsligimiz 5-chi darslik bo'ladi. 6-chi darslikda sabab bilan ishlash darsligi, bu yerda texnika beriladi. Ya'ni sizlar texnikalarni o'rganasizlar. Bu juda chiroyli va oson texnika, oson va yengil, chuqur bo'lmagan, ajdodiy bo'lmagan, ya'ni 6-chi darsimizda unchalik chuqur bo'lmagan allergenlarni texnika orqali yechishni o'rganasizlar. 7-chi amaliyot darsligi bo'ladi, ya'ni amaliyot qilasizlar. 8-chi mijozlar bilan ishlash strukturasi, ya'ni siz bu kursda nafaqat allergiya bilan ishlash, allergiya dasturlarini o'zgartirish, raskopka qilish, ong ostini ko'rib chiqishni o'rganasiz. Bundan tashqari mijozlar bilan ishlashni ham o'rganasiz. Endi e'tibor qarating. Kursimiz darslar jonli, e'tibor qarating. Jonli deganda mana hozir men sizlar bilan live formatda jonli gaplashyapman. Bu yerda darslar xuddi mana shunday live formatda jonli Zoom orqali o'tiladi. Har bir dars vaqti 3-4 soatdan. Bu kichkina dars emas, bu katta mavzular. Har bir dars vaqti 3-4 soatdan bo'ladi. Darsni zapislari sizga 1 yil muddatga beriladi. Ya'ni zapislar 1 yil muddatga beriladi. E'tibor qaratinglar. Bu kursni, ya'ni bu sizga ertaga mijozlar bilan ishlashingizga yordam beradigan kursni narxi 450 dollar. Bitta sessiya narxi bugungi kunda O'zbekistonda 50 dollardan 100 dollargacha turadi. O'zbekistonda psixologlarda, parapsixologlarda. Endi e'tibor qarating, bu kursni tugatgandan so'ng, sessiya qilishni o'rganganingizdan so'ng 5ta sessiya o'tkazsangiz kursni pulini butunlay chiqarib olgan bo'lasiz. 100 dollardan o'tkazsangiz, 50 dollardan sessiya o'tkazsangiz, 10ta sessiya o'tkazsangiz kursni pulini chiqarib olasiz. E'tibor qaratinglar. E'tibor qarating. Siz bu kursda
mijozlar bilan ishlashni, raskopka qilishni, ulardagi allergiyani yechishni, ya'ni o'sha buzg'unchi dasturlarni ong ostidan yechishni o'rganasizlar. Va bu kurs psixologlar uchun yana bir qo'shimcha ish quroli hisoblanadi. Davom etamiz. Azizlar, 25-avgustgacha bu kursga yozilganlar 23-avgustgacha, 23-avgustgacha bu kursga yozilganlarga narx $300 bo'ladi. $300 bo'ladi. Davom etamiz azizlarim. 23-avgustgacha $300 to'lab, chegirma narxida yozilganlar uchun, bu kursni sotib olganlar uchun qo'shimcha bonuslar. Ya'ni tabib 3 kursimizning zapisi. Bizda tabib kurslarimiz bor va tabib 3 kursimizning zapisi sovg'aga beriladi. E'tibor qaratinglar. 23 avgustdan narx $350 bo'ladi. $350. Va 300 necha yildan beri qiynalib yurganlar uchun juda ham arzon narx bu. Ha, inson azoblanishga rozi, lekin pul to'lashga norozi. Pul to'lashga noroziligini sababi bor, chunki bu yerda ham qo'rquv bor. Topa olmayman bu pulni degan. O'ziga bo'lgan ishonchsizlik bor. Ya'ni bular barisi buzg'unchi dasturlar. Insonning hayotini rivojlanishiga to'sqinlik qiladigan dasturlar hisoblanadi va o'ziga ishonmagan, pul topishiga ishonmagan odamlar buni qimmat deyishi mumkin. Lekin hisoblab ko'rganda, oyiga har yili dori-darmon olib, ichingizni doimiy ravishda aksirib yurishingiz, burnlaringiz oqib, ko'zlaringiz ishib yurishi siz uchun $350 $450 ko'ra afzal bo'lishi mumkin. To'g'ri, bu sizning tanlovingiz. 23-avgustdan narx $350 bo'ladi. Va bu yerda bonuslar, bu yerdagi bonuslar tabib 3 kursimizning zapisi va Izabilia 11 treningi sovg'aga beriladi. Onlayn sovg'aga beriladi. Izabilia 11 da bizda o'qigan o'quvchilarimiz uchun agar istashsa ilohiy ayol treningimizni Izabiliani o'rniga sovg'aga olishingiz mumkin. Bunday varianti ham bor.